1 million so'm emas, 800 ming so'm emas, 500 ming so'm emas, naqd 250 ming so'mga ustimdagi Belladonna оригинальный ko'ylaklarimizni sizlarni o'ylagan holda 250 ming so'mdan qilib qo'ydik. Qizlar, qaranglar, qanaqa chiroyli расцветка larda shunaqa ko'ylaklarimizni sizlar uchun, ro'za oyi uchun narxlarini hamyonbop qilib qo'ydik. Kelinglar, bittalab обзор qilib chiqamiz. Qaranglar, qizlar, qanaqa chiroyli yoqut ko'ylagimizni обзор qilib beraman hozir sizlarga. Oldilari shunaqa tumachali qilib ishlangan. Ko'rib turganinglardek, Swarovski toshlar qo'yilgan. Bularni yuvganinglarda ham tushib ketmaydi. Juda ham mustahkam qilib qotirilgan. Qaranglar, qizlar, qanaqa chiroyli рукава lari bejirim qilib ishlangan. Ko'rib turganinglardek, etaklari ham kenggina bo'lib turadi. Buni xohlagan joylarga kiyib borsanglar bo'ladi. O'tirishlar deysizlarmi, umra, haj safarlari deysizlarmi, идеальный variant. Xohlasanglar, elektr varianti bor, xohlasanglar, shunaqa фиалка variantlari bor. E'tibor beringlar, oldilari shunaqa, hammasini fasoni har xil. Mana bittagini ko'rib turganinglardek, tumachali bo'lsa, bu bizada shunaqa замок li qilib ishlangan. Bu yoq tarafda ham shunaqa har xil расцветка larda ketgan. Qaranglar, qanaqa chiroyli цветной горох li variantlari ham bor. И shunaqa elektr ranglardan. Mana bu rangini qaranglar, qanaqa chiroyli. Прям o'tirishlarga borganinglarda bitta bo'lib qolasizlar. Hammasi, mana shu ko'rib turgan hamma ko'ylaklarimizni narxlari atiga 250 ming so'mdan. Ro'za, Ramazon oylari uchun sizlarni o'ylagan holda Era Fashion shunaqa специальный narxlarni tushirib qo'ydi. Hammanglarni Era Fashionda kutib qolamiz.